Assalomu alaykum azizlar. Nihoyat sizlar uzoq kutgan onlar keldi. Ya'ni ertaga aristokratlar ko'rsatuvini sinovkasi bo'lib o'tadi. Mana bizda katta yangi zal joylar juda ham ko'p oldin. Yo'qligidan turishardi. Hozir mana joyda juda ham ko'p hamma bemalol sig'adi. Mana shu raqamga telefon qilib biletlarni bronirovat qilib qo'yinglar. Biletlar tekin o'zingizlar bilan pasport olsanglar bo'ldi.